Endi bu seni ham uying. Qizimni o'z farzandingdek ko'rishga ishonchim komil. Albatta-da. O'z qizimdek ko'raman. Ha, o'z qizingizdek ko'rasizmi, yo'qmi? Hali buni vaqt ko'rsatadi, kelin poshsha. Opa, Bo'pti, men xonanda bo'lib turaman. Keldingizmi? Ko'pda o'ynaymizmi? Birinchi ayolingizni hali ham sevasizmi? Rasmlarini ham saqlab qo'yibsiz. menga u haqida gapirma degan. Qizimiz bilan meni tashlab, o'ynash bilan ketib yuborgan. Unga bo'lgan sevgim nafratga aylangan. Hozir hayotimda sen borsan, seni yaxshi ko'raman.